Assalomu alaykum. Men Tojboyev Boburjon. Shu qurilish sohasi bo'yicha 20 yildan beri ishlayman. Hozirda viloyat hokimiyati ro'parasidagi Ali Homes turar joy majmuasida bir yangi obyektimizni topshirdik. Shuni sizlarga taqdim etmoqchimiz. Tunlar ichra takrorlayman isming, go'yoki hammasi tushga o'xshab ketar. Bu tushni ongimda ko'rganday men bo'ldim, yurgan izlaringni men topa olmadim. Ismi kul. Ishon, sensiz bir on ham yashay olmayman. Beg'uborliging oldida bosh egaman. Saratonga soya, tunga oy kerak deb, sen menga keraksan. Ismi kul, ismi gul, ismi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.